Mashinangizga? Вообще postyaptilar. Voy, ne? Sizda. Siz bilan gaplashdimmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Mana shumi? Да, X5? ikkita mashinani narxlash kerak. Ha, dugonangizniki ham bor edi. Да, bu o'rtog'imniki ham bor. Oysha. Cherry. Да. Voy, voy. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Tuzukmisiz? Mana shumi mashina? Да, да, shu mashina. Ariza 6, hop. 24 deysizmi yilini? Да, да, 24. 24, hop. 18 mingda. 18 ming? Narxlayapti deydi. Ha, o'zingiz chiqargan narx. Да. Kelishtirib bersangiz kerak. O'zim haydaganman, akkuratно haydaganman-da. Hop. Hech qanaqa aybi yo'q. O'zingizniki, Yo'q, yo'q, to'g'rimi? aybi yo'q. Krediti, Qog'oz boshqa qanaqasi yo'q. Yo'q, yo'q, krediti yo'q, naqdga olingan. Naqdga olingan, a? Nechi pul qilib berasiz? 18 mingmi? 18 ming, чётки narxda. 16,5 bersam bo'ladimi mashinangizga? Вообще postyaptilar. Voy, ne? Sizda. Voy, hop, 18 yomon ming. aytmayapman. Normal hozir. Hop, qarang. Dugoningiz o'zi birinchi menga bular chiqdilar-da. Ha, да. O'shaning uchun dugonam mashinalari ham bor deganga o'shanga aytyapman. 17 ming beraman mashinangizga, bo'ladimi? 18 ming deng, kelishib. 17 ming qilib beravering, keling. Yaxshi narx aytdim. Просто men ham shundan tirikchilik qilaman. Anetga borib o'zim sotaman-da. Zoya bo'lmaydi. Ya bo'lsin, voy. Sizni mashinangizmi? Да, maniki. Endi baribir Aytsam bo'ladimi? Hop, voy. Hop, deng, rozi bo'ling. Yomon narx aytmayapman. Bo'ladimi? 17. Siz rozi bo'lsangiz bo'lar ekanlar, to'g'rimi? Да, bular rozi bo'lsa bo'laman. Bo'ladimi? Ko'ndiring shu qizni. Bo'ladimi? Bo'lamisan? Bo'ladi, нормально. Да, bo'l. Alishtiramiz. O'zimiz qilib beramiz, qana. Yaxshisini olib beramiz o'zimiz. Bo'ladimi? Bo'ldi, bo'lmasam sizlar bilan 17 ming kelishdik. Men bular bilan baraka qilib, sizlar bilan kelishdik. Sizlarga hozir zaklatini beraveraman bulardan keyin. Bo'ladimi? Хорошо, kutamiz. Bo'ldi, hop. X5 Да, X5. Dannisini qanaqa ko'chamiz sizmi? 5 dedingiz-ku. Ha? Да. Aloqam bor. Aloqangiz bormi? Да. Ko'rinib turibdi o'zi. Nechinchi yil dedingiz buningizni? Bu 2021-yil. O'zi ko'p haydamadim. Uydagilar berishgan. Yigitingiz emasmi ish qilib? Водитель im bor. Uydagilar Uydagilar. nomi bilan Ha, da, bir yetim. qog'ozga o'rab, ha? Shunaqa. Buningizni nechi pul qilib berasiz bo'pti? Buni 100 ming. Ha? 100 ming. 100 ming? 100 ming baland-ku, teng bo'ldi 21 Baland. yili. Siz Kelishtirib ayting, chiroyli narx qilib bering. Pastlashmaymiz-da.